Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugungi mavzuimiz seleksiyada populyatsiyalarni yaratish hamda geteroiz va uni amalda qo'llanilishi. Quyidagi rejaga o'tamiz. Seleksiyada populyatsiyalarni yaratish usullari, birinchisi, ikkinchisi tanlash uslublari, uchinchisi geteroiz va uning amaliy ahamiyati hamda Duragay urug'lar olish usullari. Mavzuimizga o'tsak, yangi navlarni yaratishda dastlabki materialni tanlashdan boshlanadi. Tanlashdan maqsad bizga o'sha mahalliy va yarim yovvoyi va yarim yovvoyi duragaylardan foydalanamiz. Chunki ularni belgi xususiyatlariga qarab bizga tanlaymiz. Va shunga qarab biz o'sha tanlash ishimizni olib boramiz. Tanlash ikki usuldan iborat bo'ladi. Sun'iy va tabiiy. Seleksioner olim o'z navbatida seleksiyer fanining har bir xil usullari foydalanib sun'iy chachtirish, ya'ni polipleidiya, sun'iy mutagenez usullari, erkin chaylanish natijasida vujudga kelgan tabiiy duragaylar va hokazolardan foydalaniladi. Dastlabki material yaratish va undan foydalanish ham mumkin. Dastlabki materialdan kelib chiqish bo'yicha mahalliy va chetdan keltirilgan bo'ladi. Yangi navlarni yaratishda biz ko'proq belgi va xususiyatlarga e'tibor beramiz. Chunki masalan, bitta navni tanlashdan maqsadimiz masalan kasallikka, zararkunandalarga chidamli yoki bardoshliligiga qarab tanlaymiz. Ikkinchi navni esa tez pisharlik mahsuldorlik, o'simlik bo'yiga qarab, shoxlanish tipiga qarab va hokazolarga qarab tanlash mumkin. Ko'proq bizga o'sha tanlash ishlarimizni ilmiy tadqiqot institutlarida yoki VUS institutlarida olib boramiz. Ya'ni tadqiqot olib boriladigan jarayonlarda shu ishlarni olib boramiz. Chunki bizga o'sha yerda olib borishimiz maqsad o'sha kolleksiya namunalaridan olib foydalanamiz. Kolleksiya namunalaridan. O'sha boyaga aytib o'tganimizdek, kolleksiyada biz logotip o'sha tavsifnomasiga qarab tanlaymiz. Tanlaganimizda o'sha xarakteristika tavsifnomasiga qarab turib, navni xarakteristika tavsifnomasiga qarab o'sha tez pisharligi yoki o'sha mahsuldorligi yoki hosildorlikka qarab tanlaymiz. Introduksiya deb bizga introduksiya kirish, ko'chirish ma'nosi bildiradi. Biror o'simlik turini ilgari o'smagan joydan olib kelib, uni boshqa joyga ko'chiramiz. Introduksiya deb aytamiz. Masalan, Amerika qit'asidan, Yevropa va boshqa mamlakatlardan kartoshka, sabzavot ekinlar, makkajo'xori va boshqa ekinlar keltirilgan. Bizning respublikamizda katta maydonlarda yetishtirilayotgan pomidor, bolg'ar, qalampir, Xitoy karami, gul karami va boshqa turdagi nimalar kiradi. Mevali ekinlarda esa xurmo va sitrus o'simliklar hamda introduksiya qilingan. Michurin ustozimiz orqali. Xuddi shunday pakana payvantaklar, paradiska Dusin ham chetdan keltirilgan. Bog'dorchiligimiz uchun meva ekinlari introduksiyasining ahamiyati katta. Uning nazariy asoslarini Vavilov ustozimiz tomonidan yaratilib, o'sha olib kelinib, shu joyga joriy qilingan. O'rta Osiyoda ham rivojlanib, sabzavot ekinlarini, tok va mevali daraxtlarni qimmatli navlar yaratilgan. Meva sabzavot va poliz navlarini hosildorligi, qurg'oqchiligi, sho'rlanishiga bardoshliligi hamda donning sifati bilan mashhurligi mumkin. Tok, soyaki sohibi, parkentda va boshqa navlar kiradi. O'rik, ko'rsoqdik, obunovot, arpada tosh kapalak, qovun, jo'jaburun, tarvuz, qo'ziboy, sabzi, mirzoyi, mushak, piyoz, oq piyoz va boshqa ekin larning sifatlari mahsul beradigan mevasini uzoq saqlanadigan ko'pchilik navlar ham hozirgi kunda o'zimiz O'zbekistonda ekilmoqda.
Tanlaştı. Seleksiya jarayonining ikkinchi bosqichida tanlash hisoblanadi. Tanlash ajratib olingan dastlabki o'simlik materialidan bir tekis, bir zaylda bo'ladigan avlodlar olishdir. Bu avlodlarning hamma individlar qimmatli belgi va xossalarga ega bo'lishi kerak. O'simlikning chaylanish va ko'payish usuli dastlabki materialni nechog'li xilma-xilligi, seleksioner oldida qanday vazifalar turganiga qarab seleksiya populyatsiyalarini yaratishda turli uslublari yoki odatdagi nom bilan aytganda tanlashning turli uslublari qo'llanib kelinadi. Tanlash uslublari. Demak, tanlash uslublari dastlabki material tanlashni seleksiya agrotexnikasi, ota-ona o'simliklarni baholash va tanlash ko'paytirish texnikasi, urug'larni tanlash va ekish va boshqalarni o'z ichiga oladigan chora-tadbir tizimlar kiradi. Demak, tanlash uslublariga yalpi oddiy tanlash, ya'ni ommaviy tanlash kiradi. Yaxshilangan yalpi tanlash, ya'ni o'sha bir xil maromiga yetgan, tizma holatiga kelgan o'simliklarni aytamiz. Izolyatsiyalanmagan oilalarni tanlashga bizga masalan meva daraxtlari shoxlari marlimini o'ralmagan yoki boshqa turdagi narsalarni yopilmagan bo'lsa gullari o'sha izolyatsiyalanmagan kiradi. Izolyatsiyalangan oilaviy tanlashga o'sha daraxt va sabzavot ekinlarini usti o'ralgan bo'ladi marli va boshqa usullari bilan. Yarim tanlash usuli, ya'ni o'sha 2ta va 3ta xususiyat belgilar kiradi. Juft chachtirish usuli, ya'ni o'sha bitta navni bitta navga chachtirib, keyin yana bitta navni bitta navga chachtirgandan keyin yana qayta chachtiramiz bir-biriga. Vegetativ yo'li bilan ko'payadigan o'simliklar tanlash uslublari hisoblanadi. Geteroiz. Qanday bo'lmasin ekin navlarni chachtirilganda, birinchi avlod duragalarini ko'pincha yashashga ko'proq qodir va ko'proq mahsuldor bo'lishi bilan ota-ona o'simliklardan farq qiladi. Duragaylarning xosildorlik va boshqa belgilarni jihatdan ota-ona o'simliklarning eng yaxshisi ham ustun turishi xususiyati geteroz deb ataladi. Ya'ni ikkita nav bir-biriga chachtirganimizda ota-onasida bor mujassam bo'lgan belgilar chachtirgandan keyin duragayga o'tadi va ota-onadan 100% ustun hamma belgilar hisoblanadi. Erkin qayta chaylanish, ya'ni erkin qayta chaylanish izolyatsiyalanmagan o'simliklari chetdan chaylanish hasharotlar, arilar, shamol va boshqa odam yoki boshqa vositasi hisoblanadi. Bundan ikki navni ota-ona o'simliklari bir-biri chaylanadigan bo'lishi uchun navbatlashib boradigan qatorlar holida yoki shaxmat tartibda ekiladi. Natijada urug'lar aralashmasi olinadi. Undan 50-60% urug'lar duragay urug'lar bo'ladi. Olinadigan duragay urug'lar kam foizi tashkil etadi. Bo'lgani uchun bu usul uchun rasm bo'lib emas. Sirillik. Sabzavot ekinlari duragay urug'larini ishlab chiqarishda sirillikda foydalanishning ahamiyati katta. Sirillikni, ya'ni bepushtlik har xil sabablarga chaylanchilarning yo'qligi, changdonlarning ochilmay qolishi chayni steril, ya'ni bepusht puch holatida bo'lishi bog'liq bo'lishi mumkin. Pomidorda changning steril yoki changchilarning yo'q bo'lishiga sabab bo'ladigan 50 dan ortiqroq resessiv genlar bo'lishi topilgan. Duragay urug'lar ishlab chiqarishda shularning foydalanishni mehnat sarfini ancha kamaytirishga imkon beradi, chunki gullarni bitishga zarurat qoldirmaydi. O'shaning uchun bizda ko'proq F1 birinchi avloddagi pomidor duragaylar ekiladi. Meva ekinlarining yangi navlarini yaratishda chachtirish, duragaylash usuli qo'llanma boshlanadi va bu usul seleksiyaning asosiy usuli bo'lib qoladi. Chachtirish insonning tanlash imkoniga kengaytirib boriladi. Seleksioner tabiatda uchramaydigan yoki juda kam uchraydigan o'simlik shakllarini yaratish imkoniga ega bo'lib qoladi. Seleksiya jarayonida tezlashtirib boriladi. Chachtirish natijasida duragaylash paydo bo'ladi. Duragaylar sun'iy chachtirish yoki tabiiy chachtirish natijasida paydo bo'lgan yangi organizmlar. Ota-ona juftlarini to'g'ri tanlab,
Durgaylarda kerakli bo'lgan belgi va xususiyatlarga mujassamlashtirilgan bo'lgan bo'ladi. Durgay bir yoki bir nechta ota-onalar juftlarining belgi va xususiyatlariga ega bo'lib qoladi. Tabiiy chachtirish natijasida tabiiy durgaylar sun'iy chachtirish natijasida oddiy durgay paydo bo'ladi. Tabiiy chachtirish hodisasi tabiatda tarqalgan bo'lib, inson ishtirokisiz, ya'ni o'sha shamol vositasida yoki hasharotlar vositasida o'sha bu olib boriladi. Chachtirishda ota-ona juftlarini bir turga mansub bo'lsa, ya'ni masalan semirinkani semirinka chachtirsak, ya'ni bir turga oid bo'lgan narsani bir anaqa turga anaqa hisoblanadi. Agar har xil turga ega bo'lgan har xil navlarni bir-biriga chachtirsak, turlar aro yoki uzoqdan uzoq shakllarga chachtirish hisoblanadi. Respublikamizda rayonlashtirilgan o'rikni vimpel va komsomolis bodomni ugam, smorodinani platnomiya, o'zbekistonskiy klubnayni Toshkent navini va boshqa usullar bilan yaratilib kelinmoqda. Respublikamizning har xil tuproq iqlim sharoitlarida rayonlashtirilgan mevali va rezavor meva ekin navlarini ko'pchilik sun'iy chachtirish usuli bilan yaratilib kelinmoqda. Bularga olmani Afrosiyob, Samarqand, to'ng'ichi, nokni sovg'a, rano va elsari, bexini aromatni, olxo'rini chernoslev, samarkandskiy, fioletovaya desertnaya, shaftolini start, farxod, podark o'zbekistoni, klubnayni o'zbekiston va boshqa navlar kiradi. Shu bilan ma'ruzamiz yakunlanmoqda. E'tiboringiz uchun rahmat.